Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga qanday holatlarda ayollar gormonlarini tekshirtirishlari kerakligi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Demak, ayol kishining gormonal statusi, qondagi gormonal darajasining tadqiqoti ushbu holatlarda tavsiya qilinadi. Demak, birinchisi hay sikli o'zgarganda. Agarda sizning hay siklingiz buzilgan bo'lsa, demak siz gormonlaringizni tekshirtirishingiz mumkin. Bundan tashqari, bepushtlik holatlarda, girsutizm, ya'ni erkaklar kabi junlanish holatlarida yoki ortiqcha vazn yoki husnbuzarlar toshmasi yoki peroral kontraseptiv dori vositalarini qo'llaganda gormonlarni ya'ni tekshirtirishlari kerak. Endi tekshiruvda qaysi gormonlar tekshiradi, ya'ni tekshiriladi degan savol kelib tug'iladi. Birinchi gormon bu follikula stimulyuvchi gormon FSG, ya'ni gormon hisoblanadi. Demak, FSG gormoni bu gipofiz bezidan ishlab chiqariladigan gormon hisoblanadi. Demak, ayollar organizmida FSG tuxumdonning urug' hujayralarining o'sishida ishtirok etadi va ayollarning jinsiy gormoni bo'lgan estrogenlarning chiqishini kuchaytiradi. Demak, FSG'ning eng katta konsentratsiyasi hay siklining o'rtasida va ovulyatsiya paytida va menopauzada kuzatiladi. Tuxumdon disfunksiyasidagi o'sha qondagi FSG darajasini bilib olib, gormonal buzilishni sababini o'rganish mumkin. Demak, qonda FSG konsentratsiyasi kamaygani gipotalamus va gipofiz funksiyasining buzilgandan darak beradi. Demak, FSG konsentratsiyasining ko'paygani esa tuxumdon patologiyasidan darak beradi. Shuning uchun ham bu gormonni tekshirtirish kerak. Endi ikkinchi tekshirtirishingiz kerak bo'lgan gormon bu lutillovchi gormon hisoblanadi. Buni qisqartmasi LG. Demak, LG ayollarda ovulyatsiya jarayonida va tuxumdonlarda ayol jinsiy gormonlarining ishlab chiqarilishida ishtirok etadi. Demak, LG ning darajasi hay siklining o'rtasigacha past bo'ladi. Uning konsentratsiyasi bir necha marotabagacha ko'payadi. Demak, ovulyatsiya LG'nin konsentratsiyasi maksimal darajaga chiqqandan keyingi bir sutka davomida bo'ladi. Bundan tashqari LG'nin ko'payishi menopauzada ham kuzatilib, u tug'ish yoshigacha nisbatan 2-10 marotabagacha ko'p bo'lishi mumkin. Endi 3-chi tekshirtirishingiz kerak bo'lgan gormon bu prolaktin gormoni hisoblanadi. Demak, prolaktin gormoni bu gipofiz bezidan ishlab chiqariladigan gormon bo'lib, ayollarning sut bezlariga va laktatsiya jarayoniga ta'sir etadi. Demak, homilador bo'lmagan ayollarda va qizlarda ushbu gormon kam miqdorda bo'ladi. Uning konsentratsiyasi homilador va tug'ib bo'lgandan so'ng to'y emizishni to'xtatgan paytigacha ancha ko'payadi. Demak, qonda prolaktinning o'sha miqdorining ko'payishining yana bir sababi bor bo'lib, bu gipofizdagi o'sma hisoblanadi. Demak, ushbu o'sma xavfsiz, yaxshi sifatli o'sma hisoblanadi, lekin u davolanmasa bu borgan sari kattalashib, boshi og'rig'i, ko'rish qobiliyatining pasayishiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari u kattalashgan sari boshqa gormonlarning kelib chiqishiga yoki ishlab chiqarilishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi va bepushtlikka olib kelishi mumkin. Bilasizlar, gipofiz bu organizmdagi eng ya'ni katta shoh bez hisoblanadi. Undan masalan juda ko'p inson faoliyatini, hayot faoliyatini boshqaradigan gormonlar ishlab chiqariladi. Masalan, triatrop gormoni ishlab chiqarilib, u qalqonsimon bezning funksiyasini boshqaradi. Agarda masalan o'sma kattalashib boraversa, shu funksiya ham buzilgandan keyin qalqonsimon bezingizda ham funksiya ya'ni buziladi, do'stlar. Va o'sha gipotireoz yoki boshqa holatlar kelib chiqadi. Keyingi tekshirtiradigan gormoningiz bu testosteron gormoni hisoblanadi. Testosteron gormoni bu asosiy erkaklarning jinsiy gormoni hisoblanadi. U jinsiy funksiya va ikkilamchi jinsiy xususiyatlarni tuzilishiga javob beradi. Demak, ayol organizmida ham ushbu gormon buyrak usti bezlaridan kam miqdorda tuxumdon orqali ham ishlab chiqariladi. Odatda ayollarda bu gormon konsentratsiyasi juda oz. Uning konsentratsiyasining ko'payishi quyidagilarni kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Demak, o'sha birinchisi ikkilamchi jinsiy belgilarining paydo bo'lishiga olib keladi. Bundan tashqari girsutizm, ya'ni erkak kabi junlanish, soqollarning paydo bo'lishiga yoki ovozning qo'pol bo'lishiga yoki klitorning kattalashishiga olib keladi. Bundan tashqari husnbuzarlarning paydo bo'lishi yoki mushaklarning vaznining ko'tarilishi yoki bo'lmasam hay siklining buzilishiga va bepushtlikka sabab bo'lishi mumkin. Demak, qonda testosteronning ko'payishining o'sha boshqa sabablari o'sha tuxumdon yoki buyrak usti bezining o'smalari hisoblanadi. Va bundan tashqari gormonlarni ishlab chiqaradigan va o'sha tuxumdonlarning poligistozlik sindromlari testosteronni ko'p miqdorda yana sekretsiyasiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham bu gormonni tekshirtirishlaringiz kerak. Keyingi tekshirtiradigan gormoningiz estradiol gormoni. Demak, estradiol gormoni bu ayolning jinsiy gormoni bo'lib, tuxumdonlarda, yo'ldoshda va buyrak usti bezining qobiq qismida ishlab chiqariladi. Demak, ayolning jinsiy sistemasini to'g'ri shakllanishida va funksiyasini o'sha
to'g'ri ishlashda ishtirok etadi. Demak, bu bilan birga ikkilamchi, ya'ni ayolning jinsiy belgilari rivojlanishiga va hayz siklining to'g'ri regulyar bo'lishiga mas'ul hisoblanadi. Demak, estradiol darajasining ko'payishi hayz siklining o'rtasida va ovulyatsiya paytida sodir bo'ladi. Demak, sizning qoningizdagi estradiol gormonining miqdorining normada bo'lishi sizning ovulyatsiyangizning normada kechishiga va bundan tashqari jinsiy aloqadan keyin urug'lanishni normada bo'lishiga va homiladorlikni normal o'tishiga olib keladi. Shunday qilib do'stlar, ayollarni qanday holatlarda gormonlarni tekshirtirishlari kerakligi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling do'stlar.